Ko'rdim, baxmalliklar, mana Kvant do'konida karcherlar, kichkina, katta karcherlar, kompressorlar, kultivatorlar, nasoslar, svarka apparatlar, generator, kichkinadan tortib katta generatorlargacha, suv nasos, dizelni pompa, benzinli, dizelni 50 talik, 76talik, 100talik, 150, 200, hamma turidan bor. Пылесос lar, kichkinadan tortib kattasigacha, dizel, benzin generatorlar, suv nasoslar, mana 50talik, 100talik, 150talik, hammasidan bor. Dori apparatlar, mana xohlasangiz ручной, xohlasangiz benzinli, триммер, o'tiradigan apparatlar, don ekadigan apparatlar, дробилка lar, hamma narsa bor, бензопила lar. Kimga nima kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqasizlar.